BBC Jahon xizmatining o'zbek tilidagi dasturi Afg'oniston, mintaqa va jahon yangiliklari bilan davom etadi. Internetdagi adresimiz bbcuzbek.com. BBC London. Aziz tinglovchilar, salom. Bugungi yarim soatlik BBC O'zbek xizmatining radio dasturida. Afg'onistondagi Amerika va NATO bosh qo'mondoni General John Nicholson afg'on amniyat kuchlariga yordam yetkazish uchun minglab Amerika kuchlari Afg'onistonga yuborilishini istagan. Bu pishnohat Amerika Jumhur raisi Donald Trumpga qanchalik ma'qul bo'lishi mumkin? Shat qabul qildi Trump. Putin bilan kelishdim va siyosiy yo'ldan hal etdim. Yaxshi o'rinsa bu gap bo'lsin. Afg'oniston va Pokiston orasida paydo bo'lgan taranglikler Afg'oniston mardumini tashvishga solgan. Bahotir ba'zi malhuzot uchun bandarni bog'laydi, tijorlarning moli yo'qqa qoladi. Binon har qancha mollar yo'qqa to'xtab qolsa, Afg'oniston bozorining ichiga marketga narxlar to'ba ketadi. Moli zararlar yonida bu mamlakatga o'zlarga qaratish niyatda ketgan o'nlab oila ikki yurt chegarasida sargardon. Bularni bari BBC to'liqlarida. Bugun dushanba, Hutoyining 2-chi kuni. London studiyasidan siz bilan Parvin Fayz. Avvalda mintaqa va jahon yangiliklari bilan hamkorim Luiza Iskandari, marhamat. Assalomu alaykum. 3 oydan beri o'z ofisida ko'rinmagan Afg'oniston jamhur raisi birinchi o'rinbosari General Dustum bugun Kobuldagi o'z ish joyida paydo bo'lib, qayta faoliyatini boshladi. Mahalliy hokimlardan biri Ahmad Ishchi General Dustumning qo'riqchilari uni qo'lga olib, qiynoqqa tutib, jinsiy haqorat qilganliklarini da'vo qilgan edi. Bu da'volar hozirgacha tekshirilmoqda. Janubiy Sudanning ba'zi qismlarida ochlik holati e'lon qilindi. Hukumat va Birlashgan Millatlar tashkilotining aytishicha, viloyatlardan birida 100 mingdan ortiq kishi ochlikdan aziyat chekmoqda va 1 millionga yaqin kishi ochlik yoqasida. Tashkilotga ko'ra, bu inson faoliyati natijasi bo'lgan fojiadir. Ichki urushlar va iqtisodiy inqiroz sabab qilib keltirilmoqda. Malayziya o'zining Pyongyangdagi elchisini chaqirib oldi. Ikki mamlakat o'rtasida Shimoliy Koreya rahbari Kim Chin Inning o'gay akasi Kuala Lumpur qo'nalg'asida o'ldirilgandan beri sovuqlashgan. Kim Chom Nab aytilishicha zaharlab o'ldirilgan. Iroq hukumat kuchlari Mosuldan janubroqdagi qirlarda joylashgan shaharcha tomon ilgarilab bormoqdilar. Mosulning Doish nazorati ostida bo'lgan yarmini qaytarib olish uchun amaliyotlarning 2-chi kuni davom etmoqda. Turkiyada davlat to'ntarishi va jamhur raisiga suiqasd qilishda ayblanayotgan 47 kishi ustidan mahkama boshlandi. Mahkamaga tortilganlarning aksari sobiq harbiylar bo'lib, Marmaradagi mehmonxonaga hujumda qatnashishda ayblanmoqdilar. Davlat to'ntarishiga urinish vaqtida jamhur rais Erdo'g'on shu mehmonxonada qolgan edi. Rahmat, siz BBC to'liqlarida mintaqa va jahon yangiliklari bilan tanishdingiz. Afg'onistondagi Amerika va NATO bosh qo'mondoni General John Nicholson Amerika mudofaa vaziri Jim Mattis bilan bo'lgan suhbatida bu mamlakatga Amerika kuchlarini ko'paytirishni pishnohat qilgan. 16 yildan buyon Amerika kuchlari Afg'onistonga usyonchilar bilan urushib kelganlar. Aytilishicha, bu urush Amerikaning eng davomdor urushlaridan biri bo'lgan. Amerika sobiq jumhur raisi Barak Obamaning xavfsizlik mas'uliyatini afg'on amniyati kuchlariga taslim qilgandan so'ng Amerika kuchlarining 8400 ta kamaytirgandi. General John Nicholsonga ko'ra, afg'on amniyati kuchlari muosrada qolganda eng ko'p zarar va talafotlarni ko'rganlar. Shu sabab minglabcha Amerika askarlarini Afg'onistonga yuborilishini istagan. Oqoy so'zchisi Sin Spicerga ko'ra, Donald Trump General John Nicholsonni Afg'onistonga Amerika harbiy kuchlarini ko'paytirish pishnohodini ko'rib, chiqmasdan oldin Amerika mudofaa vaziri Mitt janoblari bilan maslahat qiladi. Xo'p, endi General John Nicholsonning bu pishnohodi Amerika Jumhur raisi Donald Trumpni tashqi siyosatlarning nazarda tutgan holda bu pishnohod Trump janoblariga qanchalik ma'qul bo'lishi mumkin?
Biz bu savol bilan siyosiy tahlilchi Asadullo Valvoliji janoblariga murojaat qildik. Asad qabul qildi Makron. Nimagaki yo'q, u gaplarchi pas qaytib bo'lsa, tafohum qilsin, Putin managa gapirsin, o'rga Putin bilan kelishsin, siyosiy yo'ldan hal etsin, yaxshi o'rnasha bu gap bo'lsin. Yerga Rossiyani bir gap ham shuki, Afg'onistonga Amerika nizoni poygalab tushatgan bu aslan bu poygalar Afg'onistonga zarur emas. Shu uchun ham biz mudofaa qilamiz degan sening Putinni mantiqi shu. Hali bu yerga bo'lsin, Afg'oniston bilan paymon imzo qilgan, amniyatchi paymon imzo bo'lgan. U asosda bo'ladiki, mas'uliyat topsin Amerikani yordami Afg'onistonga. Mana endi shu peshnod qabul bo'ldi deylik. Amerika harbiy kuchlarining Afg'onistonga bo'lishi Afg'oniston amniyati va turizmga qarshi amaliyotga qanchalik ta'sir o'tkazadi? Berga xubbaro talibalariga yordam bersin. Buram special force ki Amerikani special Afg'onistonga bor. Ular ishlab turgandilar. Shu quvvatlarni bo'lib ko'paytirsin. Va degan undan ham ko'p muhim bu gapki, Amerika bo'ladi Afg'onistonda amniyati quvvatlarga quvvatlarni himoya etsin. Berga Afg'onistonga salov bersin. Amniyati lyozdan bo'lib yordam bersin. NATO Amerika. Bu bo'ladi ki, bu mashru ham bor va degan afg'onlar o'zlari urushdalar, o'zini tamomi ishlay kibergan amniyati lyozdan bor. Afg'onlar o'zlari qila oladilar. Ammo toliblarni urushi hozir quvvatlari ko'proq istiqbot shamolga mutamarkiz bo'lgan. Ina Rusiya ham bergan chegaralar hammalari ochiq. Har joydan bo'ladi ki, ruslar salov bersalar toliblarga, kega bu toliblar ki, ruslarga qaraydilar. Bu uchun bu ko'p muhim bo'lgan. Agar Amerika ko'pasan bu 1000 izofa askar yuborsin, ularga bo'lati yo'llar kerak. Bergani Amerikaga ko'p qiyin bo'ladi. Bu quvvatlarni qaysi qanday bo'lat qiladi, qaysi yo'lda bo'lat qiladi. Bu ko'p muhimdir. Taliban guruhi yillardirki NATO kuchlari Afg'onistonni tark etishlarini tinchlik prosesida qo'shilish shartlaridan biri deya talab qilib kelganlar. Agar Donald Trump bu peshnodga labbayk desa, sizning nazaringizda Afg'onistonga jang cho'zilib ketishga sabab bo'lmaymi? Bu gapni Trump qabul qilsin, Afg'onistonda shunday urush bo'lsinki, boshqa urushlarki bo'lgan mardumni yoddan chiqsin. Afg'onistonda holati bunday emaski, bular afg'onlar o'zlari farzand mavzularni hal qila olsalar toliblar bularga yordam oladilar joydan va davlat bunday muqovmat qilolmaydi, tetifarak bo'lib ketadi, bir anarxiya amniyati ertaga keladi Afg'onistonga. Mana Rossiya Tolibonni tinchlik muzokaralariga keltirish uchun suhbat qilmoqda va to'g'ridan to'g'ri o'zi aloqada bo'lgan. Amerika esa o'z askarlarini ko'paytirish niyatida. Bu ikki holatni nazarda tutsamiz, Afg'oniston kelajak amniyati vaziyati qanday bo'lishi mumkin? Ya'ni bu ikki qudratli mamlakatni bu aytib o'tgan planlari orqasida nima boshqa hadaflari bor? Bu ruslarga bu toliblarni surga ketirsin. Bu ko'p yaxshi gap bo'ladi. Bir davlatki afg'onlar o'zlari tuzatsalar, bu yaxshi gap. Berga agar Amerika qinat etmasin, berga NATO qinat qilmasin, berga quvvatlari taqviya qilsalar, bunaga chiqarsalar, bu ko'p. Ammo mantiqda hech barobar emas. Berga har qancha ikki quvvat yuborsin Amerika va NATO, bo'lat bo'lolmaydi, qilolmaydilar. Bu quvvatlarda yana past mushkulga tushadi Amerika. Asadullo Valvoliji janoblarining suhbatlari edi. Siz havo mavjlarida BBC'ni tinglayotsiz. Bizning dasturlarimizni BBC O'zbek safasi orqali ham kuzatib borishni unutmang. Siz BBC O'zbek safasida jahon va shuningdek Afg'onistonga oid eng yangi xabarlar, mavzular, tasvirlar va videolarni tomosha qilishingiz mumkin. BBC O'zbekda bizni Facebook'dan qidiring, bizni topishingiz mumkin. Hozir esa Kobul studiyasiga boramiz. Hamkorimiz Fazlahmat Yalg'iz bugungi Afg'onistonga oid mavzularni Kobul studiyasidan sizga havola qiladilar.
aziz tinglovchilar, salom. Afg'onistonga oid masalalarni yangiliklar bilan boshlaymiz. Uni hamkori Mubin G'afuriy taqdim qiladi. Botg'iy samniya qo'mondonligi mulozimlaridan 7 polis va bir oddiy aholi davlat muxoliflariga o'q sotish ayblovi bilan qo'lga olingan. Botg'iy rasmiylariga ko'ra, bu shabaka 2 yildan buyon bu viloyat amniya qo'mondonligi depolaridan turlicha qurollar o'qini chaqirib sotishgan. Mavzu tafsiloti bilan Humoyun Hadid. Botg'iz hokimi Muhammad Anvar Esoqsay bu shabaka a'zolari bugun 7000 qurol o'qi bilan bilfil Milliy Amniyat idorasi tomonidan tutqunga olinganini aytdi. Taqriban 70,000 mabiy puxta shuda. Qarib 70 yo 80 ming o'q sotilgan, ammo bu bir yirik shabakadir, ki hatto Herot va Farohdagi qochoqchilarga bog'liq. Amniyat organlari bu shabaka ildizini topishda tahqiqotlarini boshlagan, deydi viloyat hokimi. Ushbu qaziya ayblovi bilan tutqunda olingan polislardan biri polis depolaridan turlicha qurol aslaha chiqarilib sotilishiga guvoh bo'lib, ammo bu gal Milliy Amniyat idorasi tomonidan bilfil qo'lga olinganini e'tirof etdi. Men dedim ki, salom birdan, bam birdan, mashindor birdan. Depolardan qurol, bam va mashindor hamda o'q chiqarilishini ko'rardim. Texnik müdürü otoqqa orqali bu qurol va o'qlar sotilaydi va oxirgi qaziyada bizni Milliy Amniyat idorasi tutqunda oldi, deydi bu shaxs. Davlat rasmiylari tomonidan muxolif quvvatlarga qurol aslaha va o'q sotilishi bo'yicha tanqidlar yangragan, ammo bu birinchi galdirki Botg'iz viloyatida polis mulozimlari bo'lgan bir shabaka bu to'g'rida bilfil qo'lga olingan. Humoyun Hadid edi. Qandahor va Urzgon arasidagi qatnov yo'lda joylashgan xavfsizlik postalar xodimlari oyliklari berilmagani bois amniyatiy postalarni tark etishgan. Ushbu askarlar mazkur qatnov yo'lida joylashgan 7 postada faoliyat qilar ekanlar. Mahalliy mas'ullar ham bu askarlarga necha oydan beri oylik berilmaganini tasdiqlagan. Urzgon viloyati hokimi so'zlovchisi Do'st Muhammad Noyobning BBC'ga aytishicha, amniyatiy postalarni tark etgan askarlar bilan ham suhbat bo'lgan. Hamda u o'tmishlarda ham ushbu askarlar oyliklari berilishiga muammo mavjud ekanligini tilga oladi. Va nihoyat xabarimiz, Afg'oniston futbol federatsion riyosatini egallab olishi uchun bir qator shaxslar o'zlarini kandid qilishgan. Hozirgacha bu riyosatga mazkur federatsionning hozirgi raisi Kromiddin Karim va Dumayvand Atalon jamoaning moliya himoyachisi Harun Popal o'zlarini kandid qilishgan. Bu saylovlar kelasi hamal oyining 16-sida bo'lib o'tishi rejalangan. So'nggi vaqtlar bu federatsion to'g'risida ko'plab shikoyatlar yuzaga chiqqan edi, ammo Ulisi Jirganing bir qator a'zolari milliy qurilmalar merosi bo'lishdan uzoqqa qolishini talab qiladilar. Ulisi Jirga a'zolaridan biri Chamansho E'timod futbol federatsioniga erkinlik berishini so'radi. Federatsion futbol ham daxili dar mavzuot bahs bo'ldi as, davom sarparasti nabud yak Futbol federatsioni ham qiziq bahslarga sabab bo'lgan edi. Vaqtinchalik boshliqlarni davom ettirishi va bu tartibsizlik idora qilish uchun aniq bir qoida bo'lmagani har doim parlament ayniqsa tegishli komissiyani aziyat qilgan. Mas'ul idoralarga maktub yuborib, sarparastliklar o'z boshimcha tayin etishi va bekor qilishlarini oldini olib va saylovlar tarixini aniq tayin etishini talab qilganmiz. Va tarixi daqiq intixobot federatsion futbol mushaxxas shavar. Afg'onistonda ro'y bergan yangiliklar edi. Bugun BBC to'lqinlarida asosiy e'tiborni Pokiston va Afg'oniston orasidagi har tomonlama aloqalarga bag'ishlaganmiz. Pokiston davlati ushbu mamlakatda ro'y bergan so'nggi portlashdan keyin e'tiroz shaklida Turxan bandargohini 4 kundan beri yopib qo'yar ekan, Afg'oniston davlati 85 qurolli isyonchi ro'yxati Taliban va haqqoni tarmog'iga tegishli 32 tarbiyalash markaz adresini pokistonlik muqomlarga topshirgan. Afg'oniston tashqi ishlar vazirligi isyonchilarni tarbiyalash markazlari Pokistonning Quetta va Karachi shaharlarida mavjudligini ta'kidlamoqda. Bu vazirlik so'zlovchisi Shikib Mustaqni BBC bilan bo'lgan suhbatida Taliban va haqqoni tarmog'ining muhim odamlari ismlari ham Pokiston davlatiga topshirilganini aytdi. Vazirat umur xorijiy jumhuriy islomiy Afg'oniston nomaye havi listasi. Afg'oniston tashqi ishlar vazirligi Pokiston toprog'ida bo'lib Afg'onistonga qarshi faoliyat qilayotgan 32 markaz ro'yxatini bir maktub bilan Afg'onistonning Pokistondagi elchisi tomonidan Pokiston davlatiga topshirdi. Bu markazlarga qarshi Pokiston amal qilishi talab qilingan. Bundan tashqari bu maktubda Taliban va haqqoniy tarmog'ining 85 muqomi ismlari ham shomildir.
پاکستان دولتی بولارنه توتوش و افغانستان دولتی که تابشرشیگه حرکت قلسن. حاضرگه قدر پاکستانی بخصوص تکی برینچی جواب مثبت در. بز ایسه عملی قدملر کتارلشیگه امید قلمست. و ما امیدواریم در خصوص آن اقدامات عملی صورت گیرد. افغانستان تشقیشلر وزرلگی سوزلوچسی شکیب مستقنیده. پاکستان دولتی سونگی یوز برگن قانلی حجم افغانستان اشکرسته که اسیانچلر تماندن اویشترلگنن ادعا قلگن. لیکن افغانستان ملی برلگ حکومتنین اجرایی رئیس عبدالله وزیرلر کنگاشته پاکستانن به ادعاسی که جوابان به گروه طالبان فعالیت بولگن منطقه‌لرده جایلاشیب طالباننگ حمایسی آسیده کن کچرایتگنلگنی تاکید لگن. افغانستان هر دایم پاکستانن طالبان گروهینی حمایه قلایتگنلگده عیب لگن. به تفصیل راق حیات شیبان. بگون وزیرلر کنگاشی یغنده صحبت قلیگن افغانستان اجرایی رئیس عبدالله نگه چی چه دیوران چیزی قاقمه در روی برگن ترنگلیکلر افغانستان خلقنه تشویشک سالگن و افغانستان حکومت ده وز قشنیلر بلن علاقه لرنه تمیلش ترکت قلده. در روزهای گذشته متاسفانه تشنج وقتی قرش اوتگن کنلرده چیزی قاقمه دیگه ترنگلیکلر کچیگن. بو واقعه مردم نین تشویشیگه سبب بولگن. و بز مردمگی افغانستان دولتی برچه خوشنیلار بلن یخش علاقه دیگن لیگه. و ملی بردملیگ حکوماتی وز مردم نین جان و مالونو مدافع قلشی بارسه ده ایشانج برامز. و هم امز برگلیکده خفصیلی کشلرمز یانه ده بولمز. همین ما یک دست برچه در پلوی نیروهای امنیتی خود قرار داریم. عبدالله جناب لدین اتشیچ افغانستان اوزه تیرورچیلیکنین قربانه بولگن و بو مملکت ایچ قچان تیرورچیلرنین قرارگاهی بولمگن و تیرورچیلرنین همسه افغانستاندن تشقره تشکیل لشترلگن. و موجود وضعیتن تهدید و زورمانلیک بلن ایمست بلکه همکالیک و کلیشو بلن حل قلش ممکن دیده. رایل اساسی قضیه همکاریست و همکاری ساده. قضیه فقط گنه صداقت همکارلیک بلن حل ایتلده. تعدد و تعدد شیوه‌لردن فایدلانش نه فقط نتیجه برمیده بلکه یول نداشترده. مسیر منحرف میسازد. عبدالله جناب لرشونیندگ افغانستان ایچ قچان تیرورچیلیکتن اوزدین تشخی سیاستن آلغال بارش مقصده ده. فایدلان میگن و تیرورچیلیک گروه لر ورتسه ده ایچ قچان فرقم قایل بولمگن دیده. افغانستان اجرایی رئیسی کوره مملکت برنچ سفته تیروشیلی که قرش کورشده و ایلک بار کابل دایش گروهی نین خطره و تعدد لره بارسده دنیانه خبردار قلیگن. اونین ایتیشی چه برنیچه وقت آلدن دایش نین قارمونیم اسملی یقار مرتبه قماندانه ننگرهار ولایته ده خفصلی کشلره تاماندن ولدرلگن. افغانستان دولت دایش نین به قماندانه کابل شهرده جنبش روشنایی باقر العلوم مسجدی و نیپالیکلرگه قرش اویشترلگن هجوملرنی تشکیللشتیرگنلیگینی ادعا قیلگن. افغانستان دولتی هر دایم پاکستاننی تیرورچیلرنی یخشی و یومونگه تقسیم قیلگنلیکده ایبلگن. حیات شیبان ایده. براق افغانستان تجارت وزیرلیگی سوزلوچیسی مسافر قوقندی پاکستان چگریلری اوزون مدت یاپولگن حالده هم تجارت چون باشقا یورلر کوریب چقلشینی تاکیدلاب اونچالیک تاثیری بولمگانینی ایتادی. صادرات و واردات قلماق اوچون بدیل یورلریمیز بار. مثلاً چابهار یولی، کوریدور لاجوردی یا دهلیز لاجوردی یولی، افغانستان، اوزبکستان، قزاقستان، چین یولی. باشقا بیزلارگه بدیل یورلر کوب. بیزلار خصوصاً افغانستان حکومتی تلاش ایتگان که اوزنه مثلا ترانزیت و تجارتنه بر کشورگه یا یک کشورگه قوی می نیچه کشورگه بوسه مطمئنن که بزلن بشقه یول داره بز با بزلن معقوف بز شو که همه کشنه داره بز بزلن منن اوشه سیاست اقتصادی سیاست بوسن که افغانستان اوشه سیاست نه حالا بارده اما نمده اگر بزلن مثلا متضرر بوسه بشقه کشورگه یا اوزنه یولنی آبکن مملکتلر بزلن کبراغ متضرر بولده. تجارت وزیرلیگی سوزلوچیسی مسافر قوقندیده. افغانستان و پاکستان راستا یک تجاری علاقه‌لر موجود. این حالده افغانستان دا وارد قلنهاتگن بر قطار تجاری اشیالر هم کراچی بندرگاهی ارقال افغانستان گالب گلنهده. حقیقتن هم افغانستان و پاکستان راستا کی ترنگلیک تجارت بولمده جدی تاثیر قالدرگن مه؟ بسوار بلن اقتصاد تحلیلچی هماین احسانگا مراجع قلدم. این که بلسیز افغانستان بیلانس تجارت افغانستان قرار بسه که واردات نظرگ آلماش بسه 10 میلیارد دلار بلسه او جمعه دن 1 میلیارد دلار پاکستانان واردات بلده. شون چون افغانستان پاکستان ده تولیداتی که جدا هم بغلی. برین چیدن و اکین چیدن هم بلسیز که کراچی بندر کبر امده بندر و افغانستان ده کتر مطبار ضرورت لره بشخی مملکت لردن کراچی بندرگه کلی و ترانزیت شکلی که پاکستانان و تو به افغانستان کلده. چون منه بغلی قالشه یا پلوب قالشه افغانستان اقتصادیگه و همچنان پاکستان اقتصادیگه کلم مملکت اقتصادیگه هم سلبی تاثیر قلده و بو کلم مملکت منفعتیگه ایمست. یعنی منه اکی مملکت منفعتیگه ایمست اکن بو باردن نمیش قلش گیرک بو اکی مملکت شو شنده بر سیاسی مسئلرن اقتصادی مسئلرگه ارلشترمسلگ اچن. اصولا هم شد کنونسون یا بین ملی اساسیگه پاکستان نباید یورن یا پلوب قویسه تنازیف یولده سیاسی مسئلر اچن برنچدن و اکین چدن هم مشند اکسیده ایت
بودتیز بو سیاسی مسئله تجارتی مسائل گه نبایدم که اونچه لیکو بغلق بلسه بو در صورت که بو مسائل بر برگه بغلسه اونان ساره بو ایکله و عراب ایکله مملکت و افتسته که خلق مناسباتی هم بزرلش بکیتشه ممکن و بو با اساس که یخشه آقابتی کتر میده و ایکله مملکتی هم آینده سگه سلبی تاثیر وارد قلاده. بز افغانستان تجارت وزیرلگی بلن هم صحبت لشتی گلدر ایتی هبتی که بزدین بادل یولارمز بار و ارقاله بز جنسلرنی تشقریدن آلیب کلشکه قادر بولنمز دیده. حقیقتا هم شونده ایمه یعنی ازاق مدت ده. یا قطعا من بو مسئله خوشلمه ایمه. البته هر یول وزگه لایق فایده لره با وزگه لایق ضرر لره با. البته پاکستان کراچی بندرگاهی افغانستان چون جدا هم قوله. البته هر بندرده و هر منطقه وزگه لایق نسبی اهمیت دنیگه. فرض مثال چابهار دال مخصوص است یا باشکا بندرگاهان آل مخصوص است که افغانستان کراچی نه الترناتیو بلد بوده است و هم وزمن فرسرگیه که و وزن اهمیتی گیه که و اما کراچی نه اهمیت افغانستان چون جدا هم کته نظرگاه است و اونن منصرف بوده است احتمالا اگر به حالت دوام کلسه کرایم که باشکی ولن افغانستان دولت و افغانستان تجارت وزیرگی بوده کرده و اما عاجل منم یعنی چیز منم برات کم بر مسئله ایمست یعنی دوستاد بو مسئله چوزلسه اوزن مدت دوام ایتسه بو افغانستان تجارتیگه تاثیراتی نما بولاده یعنی منم حاضرگه اونچالک بلین میابتر چونکه ویردن کلترلگن جنسلر بار endi Afg'oniston tezlik bilan boshqa bir yo'lni tanlashga qodir bo'ladimi? Birinchidan men o'ylaymanki, bu davomli shaklga qolmaydi. Ehtimolan 2-3 kun yana haytan bir hafta yangdaga u muvosatat emas, nodoy bilimli va boshqa kishilar navosatati bilan bu mushkul bir shaklga hal bo'lar va bandar ochilar. Bu davomli qolishga na Afg'onistonning manfaatiga, na Pokistonning manfaatiga. Bu ammo ikkinchidan ham fikr qilsak-ki, bu davomdor shakliga yopib qoladi deb boshqa yo'llarni yana imkoniyati bor, zamina musoid va ammo qiymat davom shud og'ir bo'ladi, kelishik zamonbar bo'ladi, vaqt ko'p bo'ladi va bir miqdor majburiyatlarni dastasi ekologa Afg'onistonga o'rtaga ketadi. Humoyin Ehson bilan olib borilgan suhbat edi. Kobul Londondan BBCni tinglamoqdasiz. Barnomani Kobul institutidan yana ham tijoratga oid xabar bilan davom beramiz. Afg'oniston tijorat va san'at vazirligi Afg'onistonda tijorat muvozanasini tenglashtirish uchun chora-tadbir qidirmoqda. Shu hozir Afg'onistonning tijorat bilansidan qarab 95% varadotga xulosa bo'lgan va faqat 5% sodirotdir. Mavzu tafsiloti bilan Humoyin Hadid. Har yili qariyb 7 milliard dollar varadoti va yolg'iz 400 million dollar sodiroti bo'lgan Afg'oniston uchun endi mas'ullar tijorat milliy strategiyasini ijod etishda sayu harakat boshlaganlar. Tijorat vaziri Humoyun Raso bu strategiyaning dastlabki loyihasi Yevropa uyushmasi tomonidan taklif bo'lganini aytib, afg'on savdogar va sarmoyachilar bugun va erta uni haqida bahs qilib, bu loyihani nihoyat qilmoqchilar deydi. اقلام عمده که ما با او برتری رقابتی داریم رقابت قلش چون بزگه امکان تقدریتگان این مهم محصولات روی خط تیار لنگن اگر بز بو محصولات نی کیفیت، پروسسی و برندنه جهان میارلرگه ماسلشترسک بو بزنی جهان تجارت دایرسده کرده آلده دیده تجارت وزره اروپا و اشمسی تماندن تکلیف بلگن بو لایهده افغانستان چیتن وارد قلیت کن اشیالرده مملکت اشگرسته اشلاب چخارشته سعی قلشی ارگلنب خصوصا قالین، انار، قیمتبه ها تاشلر، زعفران، قل صناعته و برقدار قروق میوه افغانستانین چیتن صادر قلیت کن مهم اشیالره جملستندر که بو محصولات جهان بازارلرده رقابت قلش چون افغانستان چون کته امکانیت یرتا آلشه بو لایهده تکت لنگن اما بو آرده بر اساسی مشکل کرنب ترگن. افغان سوداگرلرگه کوره بو معما امنیت یقلگی، یر و انرژی کمچلگی و خام اشیاو چون سالقلر مبلغ بلند بولگنی در. تازه و قروق میوه صادرات بویچه فعالیت قلایتکن سوداگر رحیم الدین بو استراتیجی اگر دولت تماندن طلق عملی بولمسه بو سعی و حرکتلر سمره برمیدی دیب فکر بلدرگن. خوشمند استم از دولت جمهوری افغانستان چیزایی که میگن او را ده عمل پیاد. صادر قلوچی سوداگرلر معمولارنه برطرف اتلیشو چون افغانستان دولتدن التماسم شو که ایتیادکن گپلرگی عمل قلسن. Hozircha mana ko'rib turibsizki, Pokistonning Turxan va Chaman chegaralari yuzimizga yopilgan. Shu hozir Qandahorda 220 fabrika ishi to'xtatilgan. Sodirot yo'llari barchasi yopilgan. Boshqa qanday bir yo'l ham yo'q. Baxtga qarshi doim iqtisod, siyosat qurboni bo'lgan. Qurboni siyosatmish.
Hozirgi kunda Afg'oniston bir masrafiy mamlakatga aylangan va turli mahsulot va ashyolarga bo'lgan zaruratlarini Iron, Pokiston, Chin va birozini ham Turkiya, Arabiy mamlakatlar va Yevropadan borit qilmoqda. Ammo tijorat bilansini tengsizligi bu mamlakat iqtisodiga salbiy ta'sirot qoldirgan va shu sababdan milliy birlik hukumat rahbariyati sodirotni qo'llab-quvvatlash va ichki mahsulot kayfiyatini yuksaltirishda jiddiyroq e'tibor qaratgan. Endi esa Nangarhor viloyatiga oid bir mavzuga o'tsak, bu viloyat yashovchilaridan biri turmush o'rtog'i millat vakillaridan biri tomonidan jinsi zo'rlanib, bor yo'g'i ham uning hamkorligi bilan g'asb etilganini iddao qilgan. U hozir barcha farzandlari bilan Kobul ko'chalarida hayot o'tkazib kelmoqda. Bu haqda tayyorlangan lavha bilan tanishing. Ikki oydan beri sovuqlarga qaramasdan adolat izlash uchun har tomonlama sayo harakat qilgan Ningarhor yashovchisi Hasan. Uning oilasi hozirga na turar yeri bor va na ham oyoqlari ostida to'shayotgan biror narsa. U Ningarhor viloyatidagi millat vakillaridan biri Pirbaxsh Girdivol ustida da'vo qilgan. Hasanning aytishicha, tijorat bo'yicha sheriki bilan janjallar yuzaga chiqishi hayoti ustida salbiy ta'sir qildi. Hasan Pirbaxsh Girdivol sherikidan pul olib, undan himoya qilgan deydi. Hamda Girdivol uni uyidan chiqarib, pullarini olib va ikkinchi ayoli ustida ham jinsiy zo'rlab, Taliban bilan hamkorlik qiladi degan aybi bilan mahbus qilganini iddao qiladi. Ustada kur bilim bardari da mungsara ukaradi nikram. Mendan 200 ming dollar talab qildi. Turmush o'rtog'ingdan tushirilgan film qo'limda dedi. Agar pul bermasang, uni nashr qilaman dedi. Yana bir bor telefon qilishdi. 3-chi marotaba uning sesini yozib olmoqchi edim, ammo yana zang urmadi. Menga qarshi tuzatgan fitnasini Milliy xavfsizlik idorasining 40-chi bo'limiga aytdim. Mendan 200 ming dollar talab qilgan dedim. Hasan Pirbaxsh Girdivolning mahkamaga tortishi uchun ijroiya riyosati, jumhur rais birinchi o'rinbosarligi va boshqa bir qator davlatiy idoralarda shikoyat qilgan. Ammo Afg'onistonda millat vakillarining qazoiy mas'uliyatlari borligi uchun Hasanning talablariga e'tibor qaratilmagani ko'riladi. Harchand ayrim mutaxassislar millat vakillarining qazoiy mas'uliyatlari to'liq bo'lmaganini tilga oladilar. Bu haqda huquq bo'yicha ustozlardan biri Amini Ahmadiy quyidagicha fikr bildiradi. Darvoqa mas'uliyatshun mahduda, mutlaq nis bu ma'no ki ular amin emas, agar polis yo qoralovchilik idoralari har qanday harakat qilganda mujrimga a'zo bo'lgan yig'inning boshqa bir a'zosiga bu mavzudan xabar bersa, ular borasida harakat qila olishi mumkin. Hasanning qilgan shikoyatlari qayerga yetganini bilish uchun parlamentning mas'uliyat qo'mita raisi Sharifulloh Komovalga telefon qildi. Soat 4 da Komovol janoblarining uyiga yetib bordik. Quruqchilari uyida emas dedilar, hamda telefonlarimizga ham javob qaytarmadi. Ammo ko'p sayo harakat qilgandan so'ng Pirbaxsh Girdivolni topishiga muvaffaq bo'ldik. Girdivol janoblari barcha ayblovlarni rad etib, Hasan mutod bo'lgani uchun siyosiy sabab uning ustida da'vo qilganini ta'kidladi. Mening 3 ta turmush o'rtog'im bor. Ikkitasiga yetishishga vaqt topa olmayman. Farzandlarimga hatto durust yeta olmayman. Boshqalarning nomusiga g'arazim yo'q. Hammasini opa-singil deb bilaman. Bundan oldin ham ayolining akasi bir necha oqsoqqollar bilan kelib, bu shaxs gunohkor, bu ayolini pichoq bilan urgan deb shikoyat qilgan edi. Harchand o'tgan 16 yil jarayonida bu mamlakatda millat vakillar to'g'risida sodir etilgan ayblovlarni tekshirish va ularning muhokamaga tortishi uchun hech qanday ijobiy harakat bo'lmagan. Ammo Hasan anuz ham kichik va o'smir farzandlari bilan adolat izlash uchun Kobulning har bir ko'chalarida darbadar yurmoqda. Lavha tarjimasi bilan Mubin G'afuri edi. Shu bilan barnomamiz ham o'z nihoyasiga yetadi. Kobul studiyasidan ijodiy jamoamiz nomidan men Fazil Ahmad Yalg'iz sizlar bilan xayrlashib qolaman. Erta ayni soat va to'lqinlarda uchrashguncha sog'u salomat bo'ling.